Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Kosmos. Bugungi videomizda videoni nomidan bilganlaringdek 5 oy davomida Clash of Clans'ga kirmadim. To'g'riroq 5 oydan ham ortiqroq vaqt orasida va hozir ko'ramiz Clash of Clans'da nimalar o'zgardi, nimalar qo'shildi. Kosmos 1 11-chi ratusha va endi oxirgi fullga ham yetib qoldi. Endi birozgina yetishmaydigan joylar qoldi xolos. Demak, ko'p narsalar kuchaytirildi, faqatgina bizda ozroq muammo, faqat pushka, keyin komonchilar. Endi uzoq vaqt kirmagan uchun nomi 100% esimda yo'q-ku, do'stlar. Shuning uchun uzr so'rayman agar bironta xato aytayotgan bo'lsam. Ularni kuchaytirsam bas, hammasini shu bilan keyin deyarli qutulib qolaman, lekin 100% qutulaman deya olmayman. Faqatgina bizda katta dona muammo bu qalamizni o'rab turuvchi bu devorlarda qoladi. Devorlar ishonaveringlar, eng qiyini Clash of Clans'da eng ko'p pul yeydigani bu devorlar, chunki 200 tadan oshiqroq va har biriga masalan 11-chi hozirgi oqlarimiz adashmasa 11-chi ratusha va ularni bitta qilish uchun 1 million oltin tangacha ketadi. Albatta bu qiyin. Yangi men yo'q bo'lgan paytimda tungi bazamizga yana bir tungi baza qo'shildi. Albatta zo'r degan bo'lardimki, afsuski unchalik emas. Chunki ikkita bo'ldi, yaxshi, tezroq kuchaytiramiz, lekin narigi bazani ham kuchaytirish oson bo'lmaydi, do'stlar. Kamiki u doim ham uzoq vaqtni talab qiladi. Demak, boshqa aytarli hech narsa qo'shilmadi. Faqatgina aytib o'tishim kerak, qahramonlarimizda, ya'ni personajlarimizda yangi mana bunday kurs imkoniyatimiz paydo bo'ldi. Misol uchun xonadek bo'ladiki, oldinlari unaqa emas edi, bunday to'rburchakni ichida ko'rib turishimiz mumkin bo'lardi xolos. Men yoqtirgan skin. Bu albatta qurolimizda mana shu skin menga yoqadi. Albatta sotib olaman kelajakda. Demak, yaqin orada kirganimda men sehrgarga umuman skinim yo'q edi, shuning uchun bitta yiqqan olmoschalarimizdan sotib oldim va uncha yomon emas deb o'ylayman. Kosmos 2 da faqat bu boshqachasi. Kosmos 2 ga faqat men thank you.
tushadi. Deyarli o'sh kuchaytirsak bo'ladi. Lekin men bu yerda bitta dona raketalarimiz qoldi xolos va atiga ikkita adashmasam ikkita edi. Xolos shunaqa gaplar do'stlar. Clash of Clans bemalol aytishim mumkinki, bu o'yin 10 yil davomida deyarli o'zgarmadi. Menimcha 1-2 yildan keyin ham kirsalaring faqat birozgina qo'shimchalar qo'shilgan, stil esa o'sha qoladi do'stlar. Xolos do'stlar, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Hammangizga xayr, hammangizga rahmat. Sizlar bilan